Ha, Zulpa, tezroq gapir, halol mehnatdaman. Siz ham erkakka o'xshab uyga 2000 3000 dollar ko'tarib kelingchi. Duo qilib o'tir bo'lmasa, halolidan bersin deb lo'g'it pul ko'tarib kelaman bugun. Ishimni barakasini bersin. Yo, pirim! Ye, onangni emga turgan mashinani urdi. O it, nima qilyapsan? Assalomu alaykum akajon, ming bor ko'rmay qoldim. Bittaydi mashinam. Qilib beraman, jon aka. Gay chaqiraman. Gay pay qilmang. Oy, yuragim mazam Akajon, suv beray sizga. Voy, o'l. Yangi qidirib olmasanmi hali? Yuragim. Inson o'zi mashina iching. Jon aka. Olib berasan. Olib beraman. Olib berasan? Olib beraman hammasini iching. Uf. Nima bu? Aroqmi qilginchi? Ichib haydabsiz-da. Ha? O'zbekistonda ichib haydash mumkin emas, jon aka. Hozir GAIga qilaman, GAI chaqiraman. Bo'ldi, kelishamiz. Qilib berasizmi?